Радиотеатр. Михробдан Чайон. Рано? Лабе. Анань мехмандан кеч кайтады. Бинобарын таомны барвахрап кылсаң хам булады. Хабба. Таомны өзің билан Анваракенге лайық кыл. Мен болсам тойдан албатта тойып келеман. Анаң хам аш келмас. Анваракенден нима таом кылай деп сорасаң, яхшы болады кызым. Хуп болады. Рано айванда бир нече вас санама тикеп отырып чарчады шекилде, ишини йыгыштырды. Соңра орнынан турып ташкарыга йол салды. Бақшы ешігі яны келгенде, Анвар ташқарды кім біләндір қайырлашарды. Рано ешігі яны күтіп тұрды. Біразден кейін Анвар ялыз қалып, шу таманға ешкәрге келі бошылыған дей болды. Ассалам! Жалым шығып кетті. Бұл не мақыл келі, ғай қыз? Бұл ма? Бұл сізіні жөшіп кәнім. Хош, не мақылы бүріпсі? Сізге аш қылып беремдіп, сөре келі шыққанедім. Отамдан сөре? Болсалар сөремеңді. Тойға кеткенлер. Аян мехмонга. Uch qavat hovlida ikkimiz yolg'iz qolsak, qanday baxt bu. Bo'lmasa men darvozani zanjirlab kelay. Ha, zanjirlab keling. Nega achchiqlansan, yaxshi qiz? Men ichkariga kelsam, mehmonxonani yolg'iz qolishini o'ylaysanmi? Men sizni ichkariga taklif qilgani chiqmadim. Nima ish qilishni so'ragani chiqdim. Maqsadingizni tushunib turibman. Ammo sen yolg'iz qolib zerikmagin, deyapman. Men zerikmayman. Qanday ish qilay? Qaysi xilini buyursam ekan? Uraga o'quving yo'q. Palovni lanj qilasan. Somzani yop olmaysan. Tuppani kesa olmaysan. Senga qaylab yurgandan atala qil degan yaxshi. Chunki eziltirib yuborasan. Mantiq to'g'risida o'ylash ham ortiqcha. Yana shu holda qanday osh qilay deb do'qurganing qiziq. Men o'quvsiz bo'lsam, o'zingiz osh qiling. Men ham osh qilishni yaxshi bilmayman. Shuning bilan birga do'q ham urmayman. Lekin ikki yorti bir bo'lsak, ehtimol yaxshi osh qilarmiz. Sabzi piyoz to'g'rashni menga qo'y. Xo'pmi, yaxshi qiz? Рано ўчоқ олов ёқиб, қозонни ювар, Анвар ўчоқ бошининг супасига энгашган куйи сабз торарди. Рано ҳаноз ўпка сақлаб, Анварнинг саволларига жавоб бермас, унинг қизил сўзларига тескари қараб кулар, кулгусини унга кўрсатмасди. Бир бор эмиш, бир йўқ эмиш. Ўтган замонда бир қиз бор эмиш. Кўзига тутун кириб, юм-юм йиғлаган эмиш. Sababini so'rasalar, o'tin ko'lemish. Ammo qizni achchig'i hiyla mo'lemish. Teskari qarab kulma, ey qiz. Uf! Latta keltir. Qo'limni kesdim. Voy, qani. Qo'lingni kessang ham bu qiz ishonmaydi-ya. Soching kuyadi, yaxshi qiz. To'ylaring qachon? Ay qiz, javob bersang chaqir. Agar Nasrni pisand qilmasang, Nazim bilan so'ray. Nag'ma unlari, bahor kunlari, ishrat tunlari yetarmi Rano? Nasrga javob bera olmagan Nazimga o'zim ham qiziqmanda. Kecha kunduzlar qizardi yuzlar, uyatli so'zlar bitarmi Mirzo? O'choq boshidan, do'st qoshidan, qaror roshidan ketarmi Mirzo? Manglayim qashib, mendan ham oshib, javobin shoshib, yetarmi Mirzo? Voy, bu lo'li ekan bu qiz. Javob? Nozmidir hayo, bilmadim ayo, go'zal dilbaro. Anvar oxirgi misrani aytolmay tutuluqdim. Chunki qofiya topish qiyin edi. Ketar, yetar vazirli so'zlar qofiya uchun kambag'al bo'lib, o'xshashlari 4-5dan oshmasdi va shular ham Rano tomonidan olinib bitilgan edilar. Anvar har qancha urinsa ham keyingi misrani topolmadi. Qushingizni boshi bilan ikki qanoti bor, lekin oyog'i yo'q. Qush uchun bosh bilan ikki qanot kifoya, Rano. Qush uchib yursa bas. Cho'loq qush ko'kda uchib charchagandan keyin daraxtga qo'na olmaydi, ammo yerga tushsa, mushuk yeb ketadi. Kuchli kulgidan Ra'noning ko'zi yoshlanib, o'siq kipriklari juftlandi. Kulgi va o'choq haroratidan ikki yuzi olmaga aylanib, latif burni ustida marvarid rizalar paydo bo'ldi. Anvar o'zining mag'lubiyatdan xafa emas. Ra'noning husnidagi hozirgi ajib o'zgarish muvaffaqiyatidan o'zini tutolmay kulguch shoiraning namoyishkor xursandligi Anvar uchun
100 mag'lubiyatga arzirli edi. Audio kitoblar. Mehmonxonada o'tirgan Maxtum irg'ib o'rnidan turdi va shoshgancha sahna o'rtasida turgan ikki nafar mashhur beklar istiqboliga yugurdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Marhamat, taqsirlar, marhamat. Qulluq, qulluq, qulluq. Nejib xudo yorlaqadi, taqsirlar. G'arib xonamizni muborak qadamlaringiz bilan munavvar etganliklaringiz uchun hazoron rahmat. Qulluq. Maxtum ularni takallum ila mehmonxonaga boshladi. Fotihadan keyin Abdurauf tun qator hamrohiga qarab olib, tashrif sababiga til ochdi. Janob pushti panoh bizni ziyoratlariga buyurdilar. Shunday, shunday. Hatto sizga ulug' mehribonchilik ato etdilar. Qulluq. Har kimsa ham pushti panohning marhamatlariga loyiq ko'rilavermaydi. Shunday. Pushti panoh o'zlarini domodlikka chog'lab bu bashoratni bizlar orqali sizga yetkazishni amr qildilar. Taqsirimda ojiza borligini pushti panoh eshitgan ekanlar. Shunday, shunday. Mirzo Anvar kabi donishmand yetishtirgan kishi oqila va jamila qiz ham tarbiya qilmaganmikin degan andishaga boribdilar. Albatta shunday. Shogirdingizga qilgan marhamatni janobingiz va karimangiz uchun ham darig' tutmaslik niyatida bizni xizmatingizga buyurdilar. Shunday taqsir. Albatta, bu marhamatning nechog'liq ulug'ligini sizga so'zlab o'ltirish hojat emas. Qulluq, qulluq. Pushti panohning davlatlari ziyoda bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Bir qiz emas, 100 qizimiz bo'lganda ham janobning kanizliklariga nazir qilish vazifamiz edi. Barakalloh, barakalloh. Ammo kamina va ojizamizda bir qancha gunohlar, nuqslar, uzrlar bor taqsirlar. Bi ayib parvardigor. Neylasir. Banda hamisha mazur va xatolikdir taqsir. Janoblariga ojizona uzr. Avvalo kamina ojiz notavon aftoda hol. Pushti panoh jihatlaridan sodir bo'lgan ulug' marhamatga sazovor va loyiq emasdirman. Soniyan ojizamiz olam panohdek ulug' zotga hamxob bo'lmoq uchun kofiy tarbiya olmagan bir qulbatchadir. Bas biz shu kayfiyatda On hazratning mehribonchiliklariga arzirmizmi taqsirlar? Pushti panohning sizningdek ahli ilmlarga qaratilgan daryo marhamatlari arzitar taqsir? Shak yo'q, shak yo'q. Men on hazratga musallamman, lekin bir uzr faqirni andishaga qo'yadir. Xo'sh. Ojizani bir vaj bilan Mirzo Anvarga ishontirgan edik. Mana bu masala kaminaga bir oz mushkul keladi. Hech boksi yo'q. Mirzo Anvar pushti panohning o'z kishilari. Ovva. Bu xabarni Mirzo eshitsa, shubhasiz sevinadir. Inshaalloh. Ha, biz borib on hazratga janobingizni duoingizni eshittiramiz. Husni qabulingizni, ijobatingizni uqtiramiz. Uqtiramiz. Janobni xursand bo'lishlarida shubha yo'q taqsir. To'y fursatini tayin qilish albatta on hazratning ixtiyorlarida. Shunday. Qani tun qotar, fotiha qilaylik. Fotiha muhri xudodir. Qana amin. Alloh saodat bersin. Allohu akbar. Xush ko'rdik. Endi bizga javob. Yo'q, yo'q, bir choy, axir bir dasturxon. Keyinchalik. Biz xondan so'yinchi olaylik. Qana marhamat. Qulluq, rahmat. Xayr. Xayr, salomat. Xo'sh, mulla Soli Maxtum. Bu hodisa siz uchun foydalikmi, zararlikmi? Bir tarafdan xon, ikkinchi tarafdan Anvar. Xonga qaynota bo'lish el qoshida kichkina gap emas. Qalin to'g'risida, podshoh kuyovdan ko'p mablag' kutilsa bo'ladi. Agar xudo o'g'il farzand ato qilsa, Xudoyor xonning taxt vorisi bo'lish ehtimoli ham bor. To'yning keyingi siltanishi esa
تقدیر شه رنانین تقدیری خانگه بیدیلگن شونگه بناهان انوار تومینی که اینگه سلتشگه بیدگن ایشنی یقشترشگه مجبور ایده در واقعی تو اینی کوکلمگه بایده بونگه کم هیدد بگوزه هر ایشته هم سقدم ایند خان سورتگمدن کین رد قلشگه کم نین حد بار Sultanali ertalab uyqundan turib namozni o'qidim. Bolalar yonida choy ichmay, Solih Maxtumning hovlisiga qarab ketdim. Mehmonxonada o'rdiga ketmoqchi bo'lib turgan Anvar Sultanalini ranjib qarshi oldi. Kecha ikkinchi dafa bizni hovliga kimni so'rab keldingiz? Men chaqirib kelganda siz uydamidingiz? Men uyda edim. Men uyda bo'lmasam ham uydagilar sizni taniganlar. Uydan shu xabarni eshitib, kechadan beri taajjubga tushdim. Xo'sh Siz so'ragan xotin kim? O'zi nima gap? Arzimagan gap. Qani? Kulgi gap. Sizga biroz tegishli bo'lsa ham arzimaydir. Arzimasa ham gapiring. Sizni kelib yurganingizni eshitganimdan beri ancha tashvish chekdim. Sizga bir so'zni aytib ham bo'lmaydir. Ignani tuyadek, xasni xaridek ko'rasiz. Menmi? Xayr. Dunyoni sel yuvsa ham to'pig'imga chiqmasin. So'zlangiz. Sultanali hikoyani safar bo'zchidan boshladi. Lekin jiddiy emas, yarim jiddiy qilib Mulla Abdurahmon va mufti bechoralarning aqliga go'yo shundan boshqa pastlik va masqararoq fikr kelmagan. Shu qadar ahamiyatsiz tuballik bilan go'yo o'ch olmoqchi bo'lganlar. Anvarning tusi o'zgarib, kiprik ostlar uchib ketdi. Ammo kutilmagan ravishda yana sovuqqonli saqladi. Zarari yo'q. Men ulardan bu xilda ifloslik vujudiga kelishini tasavvur qilmagan bo'lsam ham. Lekin har holda adovat kutgan edim. Zarari yo'q sultanalik. Anvar o'zini favqulodda tekis ushlab borar. Hozir unda boyagi o'zgarishlarning hech birisi ham ko'rinmasadan. Sultanali Mirzo bu bemaza gapni Anvarning ko'nglidan chiqarishga tirishib, haligidagi yupatishlarni og'zidan qo'ymas, eshituvchi esa qisqagina jumla bilan uning fikriga qo'shilar yoki iljayib tasdiq ishorasini berardi. Ikkisi birga devonga kirdilar. Ishga ilgariroq kelgan mirzolar yozuv bilan mashg'ul edilar. Anvar mirzolar bilan salomlashib so'rashdi. Hatto hech gap bo'lmagan kabi shahodat muftidan ham ahvol va sog'liq so'radi. Shu hol bir soat chamasi davom etgandan so'ng onda-sonda so'z ham qo'zg'aldi. Shahodat mufti qog'oz qalamni yoniga qo'yib sandalda sindi. Mulla Navruz, ko'p pas odamda. Uning ishi kechadan beri menga ajab ta'sir qiladi-da. Pas taqsir past. Shuncha kishini iltimosini yerda qoldirishning o'zi yaramaslik. Shunday taqsir. Qazosi yetib bo'lgan ekan, kelinning moliga nima daxling bor? Bu odamiyat emas-da. Pas kishida odamiyat nima qilsin taqsir? Ikki tarafdan shuncha odam yig'ildi. So'ziga kirmay ularni ovora qilding. Lekin birlagan osh bilan ularni jo'natsang, o'lib qolarmiding? Hayf, hayf sendak pastkashga. Men ham Mulla Navruzni bunchalik bilmas edim. Odamiyatini yeb qo'ygan odam ekan taqsir. Qizil bahsni qilasiz taqsirlar. Shu zamonda odamiyat qoldimi? Agar ozgina andisha qilib ko'rsak, Siz ham, biz ham odamiyatni pok-pokiza yeb qo'ygan chiqamiz. Nima deyapsiz, sultonali? Bu zamonda o'zgani qo'ya turib, hatto o'zlaringizdan ham odamiyat kutmasangiz bo'ladi. Tasdiqlar. Ajab odamsiz-da, sultonali. Biz nima deyapmiz u? Siz nimadan o'tlaysiz? Sizlar odamiyatdan bahs qilyapsizlar, mahir? Xo'sh-xo'sh. Men ham bu vaqtda odamiyat yo'qligidan zorlandim-da. So'zingiz ajab, sultonali. Siz bizni odamiyatimiz yo'qligini biron joyda ko'rganmisiz? Yoki dimog'ingizga futur yetib qolganmi? Sizlarning odamiyatingiz yo'qligini hech bir joyda ko'rganim yo'q. Eshitganim yo'q albatta. Ammo hozir bir hisob olib ko'rsam, hatto shu haftaning ichida necha jinoyatga irtikob qilganman. Shuning uchun ham boyagi so'zni aytdim-da.
Yoksa menin kim bilen kancalık işim bulsun taksirler. Ya tuğba, çabuk. Geç kırıp Anvar divandan çıktı. Hava tekiz karamtır bulutla uğrayan. Kokanın meşhur şamalı kanat yoyganıdı. Karamtır bulutlar kuyrakta ala karga dek kanat kımırlatmayı sayakatkılar ve anda sonda yomdur katralar tanıştılardı. Şam namazını okuyarken baktım, mehmanxonaning eşigini açık gördü. Anvarning kelganini fahimlab, doğru içkari o'tdi. Birozdan keyin tovoqda osh ko'tarib Nigoroyim çıktı. Nega yig'laysiz? Taqdirni o'zgartirib bo'ladi. Xafa bo'lish yaxshi emas. Siz shunday bo'lsin deganmidingiz? Kitoblar. Chiroq boyadagi sham bedillar yuragidek titrab mehmonxonani arang yoritar. Shamning titrog'i bilan ko'zini bir nuqtaga tikkan Anvarning hozirgi xayolchan yuzi ham qaltiragandek ko'rinardi. Oradan bir piyola choy ichib fursat kechgandan keyin yana oyoq tovushi eshitildi. Mehmonxona dahlizida qo'lida choy idish ko'targan Rano ko'rindi. Ikki ko'zi qip-qizarib, qovoqlari oluvdek ko'pchigan. Yuzida ham zoriqish alomati bor edi. Yerga qaragan holda oq choy idishni Anvarning yoniga keltirib qo'ydi. Rano. Rano. Bo'lamisan? Hali hech gap bo'lgani yo'q. Bekorga yig'laysan. Rano. Yig'idan biror foyda chiqarmay eshitganmisan? Yoki meni ham yig'latmoqchimisan? Agar o'ylab ko'rsang, yig'lash seni haqqing emas. Mening haqqim. Holbuki men yig'lamayman. Nega? Negaki yig'i eng so'nggi ish. Men yig'lagan kishini yoqtirmayman. Tur jonim. Tur. Mendan ko'ngli qolsin desang yig'la. O'zingga kel. Aqlingni yig'. Og'ir qiz bo'lib so'zimga quloq sol. Yig'lab biror natijaga yetib bo'ladim. Hech. Ko'zing yana yoshlandi. Sen yig'layver. Men so'zlamayman, Rano. Yig'lamayman. Marano. İç. Hammasini ichmasak ham bir ikki qopla. Ana. Tamam. Endi odam shunavanda gaplashaylik. Yig'i nima hojat? Yana bir kul, Rano. Kulgi soati emas. Kulgi soati bo'lmasa, yig'i fursati ham emas. Ichkariga kir, Rano. Bevaqt bu yerda nima qilib o'tiribsan? Andishasiz. Zarari yo'q. Achchiqlanma. Endi boshqa so'zimiz ham yo'q bo'lsin. Rano yana biroz qo'zg'almay o'tirib qoldi. So'ngra ko'ziga jiq yosh olib, mehmonxonadan chiqdi. Erta bilan Nigoroyim choy olib chiqqanda, mehmonxonada Anvar yo'q.
sandal üstida uning bu uydan ketgani bayon etilgan ochiq bir xat yotar edi. Xonning sovchilari ikkinchi marotaba kelib, to'y vaqtini tayinladilar. Kelasi juma Maxtumning uyida to'y ijro qilinib, marosimdan so'ng Rano o'rdaga yuboriladigan bo'ldi. To'y belgilangandan bir kun keyin jamg'armasi ham keldi. Xonning hadiyasi 300 tillo pul, shu qadar qimmatga arziydirgan shohona sarpolar, Maxtumga alohida iltifot qilingan raisul makotiblik unvonlardan iborat edi. Rano. Ma'lumki bu kunlarda Ranoga tikilgan falokat behad ulug'dir. Falokatlik, halokatlik kunlar yaqinlashdilar. Buning ustiga 3 kundan beri Anvar daraksiz. Bechora Rano hamisha yaxshilik, aqllilik ko'rib kelgan bir kishidan ham dag'allik ko'rar, vafosizlik bo'yini olardi. Shu dudama falokat bir necha kun ichida Rano gulni so'lita yozdi. Hatto jodu ko'zlar yosh to'kishdan ham to'xtaldilar. Bu kun ertalabdan mashxonada g'amguzor o'tiruvchi Rano onasining hovli yuzida kim bilandir ko'rishib so'rashganini eshitdi. Sirli bir kuch muhim yangilikdan darak bergandek u ham notanish ayol istiqboliga chiqdi. Ayol qistatmay sandalga chiqib o'tirdi. Ko'zi Ranoda ekan, Fotiha o'qib, ro'mol lachagini tuzatdi. Tanimagan xotin nima qilib yubdi deb o'ylarsiz, aylani. Anvar Mirzo bir-ikki kundan beri biznikidalar. Tanisangiz kerak, o'rgili. Men Mirzo Sultonning qo'shlari bo'laman. Voy, shunaqami? Ertalab Anvarjon, kitobsiz yerikdim. Uyda bitta kitob bor edi. Mana shu qog'ozni berib yuborgandilar. Mana. Mirzodan juda uyatlikmiz. Ayniqsa 3 kundan beri qayoqlarda qoldi deb ich etimni yedim. Taqdirga hech narsa deb bo'lmas ekan. Biz Mirzo bilan ulanisharmiz deb o'ylagandik. Qo'ying aylani. Xafa bo'lmang. Taqdir azalga nima deb ham bo'ladi? Qo'y. Mirzo ham yurtda ikkita oqil bo'lsa, bittasilar. Sizlardan hanuz minnatdorlar. Shunday bo'lgandan keyin bu yoqqa kelishga andisha qilganlarda aylani. Ular shu so'zda ekan Rano uyga kirdi. O'zini allanechuk yengil his qilgandek qo'liga qalam qog'oz oldi. Uning so'nggi kunlardagi badbaxt hayoti Anvarga bo'lgan o'tinch va o'kinchi qog'oz betini qoraytira boshladi. Andisha va ehtiyot yuzasidan bu xatni alohida yozib, kitob ichiga yashiraman. Anvar aka, og'ir soatlarda yoningizda turuvchi do'stdir. Qochquvchi esa kim? Buni sizning hukmingizga havola qilaman. Va'da berish oson, uxtasi mashaqqat. Bundan so'ng shuni ham xotirda yaxshi tutingiz. Og'ir daqiqalarda arzimas gapni ko'ngilga olish sizning kabi olijanoblar ishi bo'lar deb kim o'ylasin? Baxtsiz Rano tahlika ostida qolganda, uni bugun erta bir fojia kutganda, vafolik deb bilgan bir kishidan bu yangliq jafo ko'rish naqllarda o'qilganmi? Ertaklarda to'qilganmi? Shu qadar gunohim bormish deb xafa bo'lmangiz, Anvar aka. Basharti, shu gunohlarning yuvilib ketishini tilasangiz, sizga bir xizmat bor. Ham sizning uchun eng oson xizmat. Ertaga chorshanba kechqurun, tilasangiz ochiqcha, tilamasangiz yashirincha bo'lsa ham biznikiga kelingiz. Men bilan oxirgi marta vidolashingiz.
Çünkü siz ne şu namo kılgen joyda Rano'nı halaket kütedir. MTRK Audio kitoblar. Anvar Maxtumning mahallasiga kelib yetganda kishi tanimaslik darajada qorong'u tushgan va shu qatorda Anvarning ko'nglidagi qorong'ulik ham kuchaydi. Anvar darvoza yoniga kelib og'zida itardi. Darvozani zanjir ko'rib ko'z o'ngi qorong'iladi. Bir necha fursat darvoza yonida qadalib turgandan so'ng to'g'riga qarab yo'l oldi. Mehmonxona sahnida biroz alanglab turgandan keyin mashxona eshigini ochdi. Darchalari yopib mashxonaning ichi baxillar yuragidek qop qorong'u. Daromad ham yopilgandan so'ng uy go'yo lahat tusiga kirdi. Zulmat ichida qolgan Anvar orqa o'ngini ajratolmay bo'yruq ustini chalab bir ikki qadam yurib keldi va ikki qo'li bilan tizzasini quchoqlab cho'nqaydi. Vaqt o'tdi. Tun yarimladi. Anvar aka. Men. Uyga amma va xolamlar kelishgan edi. Ularni uxlata olmay chiqolmadim. Rano. Kitob ichidagi xatni payqamaysizmi deb qo'rqandim. Payqamasangiz. O'zing hamma gapga tushuna turib, yana bunchalik achchiq yozganing nimadir, Rano? Chunki shunchalik achchiq yozmasam siz kelmasdingiz. Rano. Siz Mirza boshliqni yaxshi ko'rasiz? Tushunmadim. Nima demoqchisan? Siz Mirza boshliqni yaxshi ko'rasizmi deyapman? Yaqinda mirzalikni tashlayman, Rano. Mirzalikni tashlagandan keyin nima ish qilasiz? Qo'qondan ketaman. Meni ham o'zingiz bilan birga olib ketmaysizmi? Seni? Senga mumkinmi, Rano? Mumkin. Mirza boshliqni hozirdan e'tiboran tashlasangiz mumkin. Nima deyapsan, Rano? Haligi so'zingiz chin bo'lsa, men ham siz bilan ketishni xohlayman. Bashart sizga og'ir oshmasam. Rano. Ha. Bashart sizga og'ir oshmasam. Bu jasorona isyon xotingizlar tomonidan Xudoyorxonning hayvoniy istagiga qarshi buyuk ko'tarilishdi. Anvar istiqbolda qanchalik mushkulot va xatar ko'rmasin, bu jasoratni xush qabul qilishga majbur. Chunki muhabbatdan ham ilgari yigitlik taqozosi shu edi. Tugunchadagi nima, Rano? Bu sizni eski kiyimlaringiz. Nima uchun bu? Bashartsiz xohlasangiz. Xo'p, seni rizoliging yo'lida. Meni eski kiyimlarim senga nima darkor? Rano javob berish o'rniga uzun so'lish olib, yondagi tugunni yecha boshladi. Paranji olmadingmi axir? Hozir. Paranjisi ham bordir deb o'ylagan Anvar uni o'z holiga qo'yib turdi. Biror daqiqadan keyin Rano yerdan bir narsani tortib qo'zg'atdi. Paranji kabi uzaygan kiyimlik ichidan bir narsa yerga tushdi. Topib oling shuni. Nima edi? Ayamga bergan omonatingiz. Anvar tushgan narsa oltinlar ekanini payqadi. Uzoqni o'ylagan Ranoga qarshi yuragida yana haroratli muhabbat sezdi. Topdingizmi? Topdim. Turing endi. Anvar Rano bilan boshlashib hujradan chiqdi va o'z yonida paranji yopingan qizni emas, telpak va to'n kiygan yosh o'spirin bir yigitni ko'rdi. U Ranoning oldiga tushib yura boshladi va o'zida yengillik his etdi. Chunki Ranoning yigit suratiga kirishi andozasiz ma'qul. Bemahalda paranjilik xotin boshlab yurish
mirsha va qorovullarda har turli shubha tug'dirgani Anvarning o'zi uchun ham o'ng'aysiz bo'lardi. Anchagina yo'l bosdilar. Qayerga boramiz? Yetayozdikmi? Yaqin qoldi. Kechiga xotinning uyiga. O'zlari yaxshi odamlarmi? Yaxshi, yaxshi. Sen uy egasidan qochib o'tirma. O'zi meni og'am. Tuzukmi Rano? Audio kitoblar. Xonning haramdan chiqish vaqti yaqinlashgan. Salom va istiqbol uchun xoslardan 8-9 yig'ilgan edilar. Shu kutish asnosi eshikda otini qora teriga ko'mgan Sulton Ali ko'rindi. U barmog'i bilan xoslar ichidagi Abdurauf tun qatorni o'z tarafiga imlab orqasiga qaytdi. Xo'sh, mirzomizning mis chiqib qoldi-ku. Xo'sh, xo'sh. Mirzo Anvardan o'ng hazratga nomusizona bir xiyonat sodir bo'ldi. Masala? Mirzo Anvar 3-4 kundan beri meni xolimda qo'lib yurar edi. Xo'sh, chamasi ustoziga bir xiyonat qilgandan keyin meni xolimda yotib yurgan ekan. O'z ustozini bilmagan bu bepadar olam panohning ham betlariga oyoq qo'yishdan toymay, mazkur ustozining qiblagoh uchun muvofiq ko'rilgan qizini yo'ldan ozdirib, bugun kechasi uni qochirib meni xolimga olib keldi. Gapiring, gapiring. Garchi o'z xolimda yotgan mehmonim, do'st qadrdonim bo'lsa ham, vali ne'matimning haqqi namaklarini unutgan bu behayona andishasizligidan har muhim bir nishtardek kiyimimni teshib chiqayoz taqsir. Uni yigit-yigi tilda tahsin o'qib, ishdan la'nat aytib, janobni xabardor qilish uchun yugurib kelayotganimda bek aka. Patar la'nat. Osh, o'zi hozir sizning uyingizdami? Ha, ha. Qiz ham shunda. Janobning ra'ylarini bilish qiyin-ku, biroq menga qolsa, vaqt qochirmay uni hoziroq qo'lga olish kerak. Albatta. Bo'lmasam-chi. Hoziroq qo'lga tushiramiz. O'sha ko'rinib turgan darvoza. Juda soz. Ozgina tahammul qilinsin, Chebek aka. Yaxshi. Mening kirishim yaxshi bo'lmas deyman. Nima uchun? Meni do'stlik otim bor. Shu jihatdan chetroqda tursam ma'qul bo'lmasmi? Ma'qul, ma'qul. Rahmat. Darvozadan kirsangiz mehmonxona bor. U shunda bo'lsa kerak. Qiz esa ichkarida edi. Juda soz. Men qara. Nabay, sen ot bilan shu yerda turasan. Xo'p bo'ladi. Darvozadan na xotin, na erkak kishini tashqariga chiqarmaysan. Xo'p bo'ladi, begim. Tun qator 3-4 qadam ichkari yurdi va yo'lak daromadda to'xtab, ichkariga quloq soldi. Sharmanda bo'ldim. Rasvo bo'ldim. Nima gap? Sizlarga tili yo'q, taqsir. Janobning oldilarida sharmi sahur g'azabga sazovor bo'ldim. Ertalab uyg'otsang bepadar ojizamiz yo'q. Sarosimada uyon-buyon yugurib turganimizda Mirzo Sulton Alinikidan qizingiz biznikida degan xabar bordi. Bu ayollar bilan yugurishib kelsa. Xo'sh, gapiring, nima gap? Haromzodalar bor. Uni yo'ldan ozdirib, bu yerdan hamma olib qochibdi. Nima? Har jamni ichkari va tashqarini izlab, mana shu ushbu xatdan g'ayri narsa topolmadik. Qani menga bering. Izzatlik Mirzo Sulton Ali og'amizga ma'lum bo'lsin kim, singlingiz bilan maslahatlashib, o'z hayotimiz uchun siznikida turishni xavfli deb o'yladik. Garchi do'st ko'rinsangiz ham, ba'zi noloyiq harakatlaringiz bizni shubhaga soldi. Ayo ko'rgin. Ayniqsa xotiningizning Ra'noga buzuq qiz bilan bo'lgan kabi qilgan muomalasi yana bizni xavotirga tushirdi. Oqibat sizni o'rdaga jo'natishga, sizdan so'ng uyingizdan ketishga majbur bo'ldik. Dunyoda do'sti sodiqni topish qiyin ekan. Sizga harchan men oshiqman, qiz ma'shuqamdir, olam panohga qilgan bu xiyonatim o'zimdan sodir bo'lgan jinoyat emas desam ham, siz
yoshlik qilibsan, marhamatli podshohning haqqini unutibsan deysiz. Lekin siz shu qiz yo'lida bosh munshiylikdan ham kechib turganimni o'ylamaysiz. Buning uchun men sizdan ranjimayman. Ammo sizni inson fahmlab uyingizga do'st olib kelganda bu qadar tuntlik, bu qadar riyoyasizligingiz kishiga qattiq ta'sir qildi. Ichkarida hatto qiz bechorani boshiga yostiq ham bermaganlar. Barakalloh sizga, barakalloh yangamizga, barakalloh odamgarchilikka. Bergan tuzimga rozi emasman. Odamgarchilikni ham biladi tuz qo'rqigur. Ha, bo'ldi. Bular ish bo'lgan. Ularku albatta qo'lga tushib jazosini topar. Biroq janobning shanlariga juda og'ir gap. Binoan alay, shu yerdagi sirga voqif bo'lganlarning vazifasi bu hodisani kishiga so'zlamaslik. Ko'rgan kechirganini shu yerda qoldirib ketishlikdir. Shunday bo'lgan taqsir, shunday bo'lgan. Ha, maxtum, sizda gunoh yo'q. Biroq qiz o'stirishni bilmas ekansiz. Bandam istasir, bandamim. Qani, ketdik. Ilohi javonlar bo'l. Sultan Ali shu hodisaning ikkinchi kuni xonga qilgan sadoqatining samarasini ham ko'rdi. Ya'ni bosh munshi qilib belgilandi. Radio teatr. Mehrobdan chayon.